Ey Allohim, faqat sanga muhtoj bo'lganman. Bundan keyin ham o'zingdan o'zgaga muhtoj qilma. Faqat sanga ishonganman. Bandalaringga ishonishga bir sabab topa olmaganman. Faqat sanga tavakkal qilganman. Berayotgan sinovlaringni yengillashtirib bergin. O'zing aytgansan, sabringdan ortig'ini bermayman. Hammasi yaxshi bo'lib ketishiga bir imkon bergin. Yaxshilik eshigini ochgin. So'rasam faqat o'zim uchun so'ramayman. Oila a'zolarim, yaqinlarim uchun so'rayman. Sani azobingdan qo'rqaman. Ba'zida xato qilib, bandachilik qilib, gunoh yo'lga yuradigan bo'lsam, bir jazo bilan bu yo'ldan qaytargin. Sanga qarshi chiqib, do'zaxingda yonishdan qo'rqaman. Ey.